Yana yomon xabar bor. Sen qachon o'zi yaxshi xabar bilan kelgansan? Qanaqa xabar ekan? Endi tovarlarimizni ham tekshirishar ekan. Hammasini bittalab tekshirib o'tkazamiz deyishyapti. Hujjatlari yo'q-ku. Yo narsani ham pul bilan hal qilsa bo'ladi. Axir bu xavfli xo'jayin. Ey, dovdirama. Tekshiruvlarni boshida kim turganini bil. Soqqa bilan og'zini mo'ylaymiz. Ko'nmasa-chi? Ko'nadi. Hokim o'rinbosari ham men tarafda. Meni qanaqa katta biznesmen ekanligimni juda yaxshi biladi. Bizni nomimiz u taraflarga ham borgan. Sen meni hamma vaziyatdan xabardor qilib tur. Xo'p. Qo'rqavermasang-chi. Nega buncha qo'rqasan? Puling bo'lsa, oyni ham sotib olasan. Bor, ichkariga kir. Meni yo'qligimni bildirma. So'rashsa, men yo'qman. Xo'p. Mana ol. Xush kelibsan. Qaysi shamollar uchirdi? O'zim sizni sog'inib keldim. Yo'q-ey. Shu desiz, pul kerak edi. Pulni nima qilasan? Universitetga, o'qishga, kontraktlarimga to'layman. Juda ham qimmat opa. Oyim ham Lobarga ayt, pul bersin dedilar. Uyga xarajat qilish kerak edi. O'zlari indamadilar-yu. Ha deb sizdan pul so'rargan uyalganlarda. Oyimga tilla olib beraylik. Ay, yaqinda olib bergandim-u. Akam uni sotib yuboribdi. Kreditlarini to'lagan. Shuni ham hech ish yurishmadi-da. Pocham bilan gaplashing. Akamlarni ham, erimni ham tuzukroq ishga gaplashsin. Bo'pti, gaplashaman. Voy, o'zimni bitta opajonimdan siz juda ham yaxshi ko'raman. Boringizga shukr. Ey, suyilma. Ha, bo'pti, qancha kerak? Ko'proq olib chiqavering. Hozir. Boy bo'lsa ham massada hamma narsasi bor. Ma. Yetmasa yana beraman, xo'p? Ishlatib tur. Oyimga ham bergin. Rahmat sizga opajonim. Mayli. Qorning ochmi? To'q. Ol. Sizni biram yaxshi ko'raman-ey. Hamma narsa tayyor, menyudagi. Oppa, hozir. Qani yura qol. O'tira qol.
Assalomu alaykum go'zal xonimlar. Vaalaykum assalom. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Marhamat, menyu. Xo'p. Sizlarda ovqatlarning hammasi tayyormi? Albatta, hamma narsa tayyor. Siz buyurtma bersangiz, men tayyorman. Iskandar, olib keling. Men juda ham ochman. Xo'p bo'ladi. Menga ham shundan. Boshqa narsa kerak emasmi? Siz bizni fayzli restoranimizda to'yib, rozi bo'lib ketasizlar. Ko'ramiz. Xo'p bo'ladi. Bo'ldimi? Mana. Rahmat. Senga qarashini qara. Qosh ko'zlari chiroyligini yigit ekan-a? Hali yoshda qiziqadi. Qo'ysangchi. Zerikadi degin. Zerikishi gapirma. Mana men bittasi. Kunni bilan uydaman. Rosa zerikaman. Menga qara. Nolimagin. Hamma narsang yetarli bo'lsa, boyvachcha ering nimani aytsang shuni muhayyo qilib qo'yadi. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Menga qara. Bu yoqdan chiqib, biror joyga borsak bo'larkan-a? Lobar? Voy. Ha? Aqli hushingni o'g'irladimi deyman-a? Menga qara, bu yerdan chiqib biror joyga boraylik deyapman. Bo'ldi, boramiz, xo'p. Boramiz. Xo'jayin. Endi nima qilamiz? Kompaniyani ish hujjatlarini hali ham tekshirishyapti. Tepamda turma. O'tir. Biror ilojisi topilar. Iloji bo'lish kerak. Pul taklif qildingmi ularga? Aytganinglarni beramiz dedim. Xo'jayin, halol ishlash qiyinmi? Ey! Ko'ryapsan-ku? Hamma narsa qimmat. Borib, vaziyatdan ko'z quloq bo'lib tur. Meni ogohlantirib tur. Sizni tushundim. Aytgancha. Mana bu hujjatlar. Nima bu? Hamkorlar shartnomalarni qaytarib olishdi. Yer yutkur. Boshqa payt hammasi yalinib keladi. Kasofatlar. O'zingizni bosing xo'jayin, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hech kimga bildirma. Sen mana ularni yig'ib, tezda yoqib yubor. Xo'p. Ko'zimga ko'rinma. Yo'qol o'zing ham. Tezlashtir.
Meni Odilboy deyishadi. Kimligimni ko'rsatib qo'yaman hali. Men Odilboyman. Kechirasizlar. Ah, Mana bu qolib Ha, ketibdi. men taksi chaqirdim. xo'p. Sizniki qolib ketibdi shekilli, a? Ha. Boya pardozxonaga kirgandim. Rahmat, chiroyli yigit. Taomlari ham shirin ekan. Endi doim kelib turaman. Xizmatimiz ham yoqdimi? Yoqdi. Telefon raqamimni yozasiz, keng safar ham o'zim xizmat qilaman. O'zingiz yozib bera qoling. Ismim Yorqinxo'ja. Shunaqa deb yozib qo'ydim. Ismingiz ham o'zingizga o'xshab chiroyli ekan. Rahmat. Lobar. Bo'la qol, taksi keldi. Mayli. Yaxshi qoling. Yaxshi boring, kutaman. Rostdan ham kutasizmi? Bo'lmasamchi. Bu ko'zlarim yo'llaringizda intizor bo'ladi. Mayli. Voy. Assalomu alaykum. Ishga ketmaganmidingiz? Va alaykum assalom. Bormadim. Nimadir bo'ldimi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Xohlasangiz aylanib kelamiz-a? Meni tinch qo'y. Boshim og'rib turibdi. Dori ichasizmi unda? Dori olib kelaymi? Kerak emas. Bor, xonangga chiq. Nimaga unaqa gapirasiz? Nima bo'ldi? O'zi tinchlikmi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Tushunyapsanmi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Qachon mundoq bir ochilib gapirgansiz? Faqat sizga ish kerak. Ishdan kelasiz, ishga ketasiz, uyda xotinim boram deb o'ylamaysiz. Siz meni o'ylaysizmi o'zi? Ey, senga nima kerak o'zi? Nima kerak? Pulmi? A? Joyni bilasan. Bor o'sha yerdan ol. Qancha kerak bo'lsa, olib ishlat. Menga pul kerak emas. Menga e'tibor kerak, mehr kerak. Tushunasizmi shuni? Hey. Hozirchi tilni sayratadiganam, dilni yayratadiganam pul, pul, pul. Soqqang bo'lsa, hamma narsang bo'ladi. Seni mana shu mayda-chuyda gaplaring jonimga tegib ketdi. Namuncha so'g'ib gapirasiz? Voy, men shunaqaman. Shunaqa. Bor, xonangga chiq.
Alo, Alo. Qayerdasan? uydaman. Yoningda kim bor? Hech kim yo'q. Xonada bitta o'zimman. Tinchlikmi Asal? Gapir Asal. Ana ofitsiant yigit sendan ko'z uzmadi-ya. O'zi ham chiroyli yigit ekan. Yoshi kichkina ekanda. Boyagimi? Ha, men ketgandan keyin nimani gaplashdinglaring? Hech nimani, voy. Ayta qolsang-chi, ichimni qizdirmasdan. Menga qara. Charchadim Asal. Birpas dam olaman, xo'p, keyin gaplashamiz. Bo'pti, xo'p. Alo, Alo. kim bu? Boya ovqatlanishga borgandim-u. Kutaman degandingiz. Go'zal xonim. Yaxshimisiz? Rahmat. Charchamayapsizmi? Yo'q. Charchashga haqqimiz yo'q-ku. Unda yaxshi. Nimalar qilyapsiz? Har doimgidek ish. Sizda Telegram bormi? Maylimi Telegramda yozsam? Hozir meni chaqirishayotgandi. Mayli. Shu nomerimda Telegramim bor. Mayli. Davronxo'ja! Hozir. To'xta. Ha. Haliyam mendan arazlab yuribdilarmi? Yo'q. Nega qovog'ingni uyib olding? O'zi shunchaki. Ha, aytganday. Senga sovg'am bor. Qanaqa sovg'a? Voy, mashinami? Shunaqa. Voy, rahmat. Endi chehrangni doim ochib yur. Mashina haydashni bilmayman-ku. O'rganarkanman-da. O'rganmaguningcha rulga o'tirmaysan. Bo'pti. Yaxshi o'tiringlar. Men ishga ketdim. Choy ham ichmadingiz-ku hali? Ishtaham yo'q. Juda ishlarim ko'p. Mayli, yaxshi boring. Bo'pti. Yaxshi o'tiringlar. Voy. Qachon men ham shunaqa haydashni o'rganaman? Ko'pmas, ozgina qoldi. O'zimga ishonchim yo'q, qo'rqaman. Shaharda mashinalar ham ko'p. Bitta haqiqat aytayim. Lekin siz bittasiz. Bilasizmi? Sochlaringiz sharsharaga o'xshaydi. Bugun meni oqizib ketadi shekilli. Keyinchi? Kiyinmi? Keyin men ko'zardomga cho'kib ketsam kerak. Cho'kmang. Siz menga keraksiz. Rostdan. Bo'lmasam-chi? Qarang. His qilyapsizmi? Xuddi ot
chopib ketayotganga o'xshaydi. Otlarni yaxshi ko'raman. Men ham. Yorqin xo'ja. Meni erim bor. Huzur. Lekin menga sizni, sizga meni mehrimiz kerak. To'g'ri. Mashinani haydang. Qayerga? Mehmonxonaga. Bugun eng baxtli kunim bo'ladi shekilli. Lobar? Uydamisan, Lobar? Lobar? Qayerda bo'lishi mumkin, ha? Osh. Чипирlayotgan telefon o'chirilgan. Вызываемый telefon выключен. Account phone switched off. Tushunmadim. Voy. Assalomu alaykum. Qachon keldingiz? Qayerda eding? Ha. Dugonam Asal bilan xiyobonga borgandik. Shunga sal kech qoldim. Telefoning nimaga o'chirilgan? Yo'q, ochiq emas. Haligi bosilib qopti. Shunga Asal bilan rosa dardlashdik. Ahamiyat bermabman. Ha. Mashina qayerda? Ko'cha boshidagi turargohda. Kim mashinani haydadi? Ha, Asalning ukasi Farid menga o'rgatyapti. Ovqatlanasizmi? Ha, qornim juda och. Ha. Hech narsa tayyorlolmadim. Restorandan zakaz qilaymi? Bo'pti, tezlashtir. Mayli. Men kiyimlarimni almashtirib chiqaman. Hozir kiyimlarimni almashtirib chiqing. Tezlashtir. Eng baxtli kunim bo'ladi shekilli. Oxirigacha haydab. Hey! Tezlash! Ha, hozir. O'ylab gapiryapsanmi? Ha? Mehmonxonaga bordingmi? Kecha Ey, bu nima qilganing? Ering bilib qolsa nima qilasan? bilmadim. Menga qara. O'sha tagi past ofitsiant bilan boshqa gaplashma. Nimaga unaqa deyapsan? Yorqin xo'ja juda ham yaxshi yigit. Kecha u meni bag'riga bosganda, hamma tashvishlarimni unutdim. Voy, jinnimisan sen? Aqlingni yo'g'ogin. Oilangga xiyonat qilyapsan. Ering bilib qolsa nima bo'ladi? Hech narsani bilmaydi. U meni hayotimga olov bo'lib kirib keldi. Muzlarni eritdi. Men undan voz kecha olmayman. Xuddi baxtsiz ayoldek gapiryapsan. Baxtsizman.
Lekin bola tug'ilsa hammasi yaxshi bo'lib ketadi deb yashayotgandim. Birinchi homilamni yo'qotdim, ancha qiynaldim. Keyin tug'ish mumkin emas deyishdi. Davolanding. Endi tug'sang bo'ladi-ku. Yaxshi bo'lib qolding. Lekin anavi tagi past bilan boshqa ko'rishma. Yosh yigit bo'lsa, nimasini yoqtirib qolding tushunmayman. Yo, chiroyiga uchdingmi? Dugonajon, ko'ngilga buyruq berib bo'lmas ekanda. Ko'ngilni hissiyotlari o'ynoqi bo'ladi. Sal o'ylab ish qil. Agar ko'nglim uchun yashayman desang, ko'p adashasan. Bilmadim. Lekin u menga kerak. Lobar, oilang buzilib ketadi. Agar ering bilib qolsa bilasanmi nima bo'ladi? Xavotir olma, bildirmayman. Voy, Tushunsangchi. U bergan mehrni meni erim bera olmaydi. O'sha kuni yaxshiyam restoranga borganmiz. bekor boribmiz. Nimaga unaqa deysan? Baribir, u menga yoqmayapti. Senchi, yolg'iz qolib, yaxshilab o'ylab ko'r. Men ketdim. Kayfiyatimni ham buzib bo'lding. Ishlar hal bo'lyapti, xo'jayin. Senga aytgandim-ku. Soqqa bilan hamma ishni hal qilsa bo'ladi. Lekin katta zarar ko'ryapmiz-da. Boshqa iloji yo'q. Ishlar bosib bo'lib ketsa, keyin qulog'imiz tinchiydi. Kontrabanda tovarlari haqida umuman hech kim bilmasin. Hamkorlar bilan shartnomalar nima bo'ladi? Voy, sen shuni bil. Men hech qachon sinmayman. Hali boshqa hamkorlar topaman. Hammasi men bilan ishlashni o'zlari xohlab qolishadi. Senga vazifa kompaniyadagi sotqinlarni topib, hammasini yo'qot. Qanaqa sotqinlarni? Birinchi o'rinda ana u bosh hisobchini yo'qotgan. U moliyaviy ishlarimizni boshqargan. Sirlarimizni hammasini biladi. U osonlikcha yo'qolarmikin? Ishdan bo'shat. Ozgina pul ber. Bo'lmasa, unga tahdid qil. Qo'rqsa, bizning yonimizga yaqinlasha olmaydi. Xo'jayin, menga bu ishlar yoqmayapti. Sen aytganni qil. Bor. Labbay opaginam. Menga qara. Dugonamni boshini nimaga aylantirib yuribsan? Men emas. O'zi meni boshimga aylantirib beribdi. Gapni ko'paytirma. Lobarning yoniga bormagin. Agar yana bir marta uni yoniga boradigan bo'lsang, izingni quritaman. Sal pastroq tushuring. Uni o'zi men bilan ko'rishni xohlayapti. Keyin
silab qo'ydim, bo'ldi. Shu bilan boshqa hech narsa bo'lgani yo'q. Menga qara. Hali yosh bolasan-ku. Sening niyating boyvachcha dugonamni pullarini shilish. Buni men juda ham yaxshi sezib turibman. To'g'ri, lobar soddaroq. Lekin men unaqa emasman. Seni mug'ombirligingni bilib turibman. Nayralaring menga o'tmaydi. Pastkash. Hey. Sal pastroq gapiravering. Shart emas hamma bilishi. Ishxonamdagilar bilib qolish mumkin. Mayli, hamma eshitsin. Kerak bo'lsa, mana shu ishdan ham yo'qolasan. O'zingizni bosib oling. Aytyapman-ku, lobarni o'zi xohladi. Men uni majburlaganim yo'q. O'zi tinmasdan Telegramdan yozaveradi, telefon qilaveradi. Xohlasangiz ko'rsatishim mumkin. Mehr kerak ekan, mehr berdim. Siz bizning oramizga aralashmang. Rahmat. Surbet. Ey, lobar, qanaqa soddasan-a? Yosh bola bo'lsa bu. Nimalar qilyapsiz? Yo'qman zerikib. Nimaga zerikasiz? Chunki siz yo'qsiz. Ish yo'qmi bugun? Dam oldim. Ha. Dam oldim va shu onda yonimda bo'lishingizni xohladim. Rostdan? Assalomu alaykum. O'tiribsanmi? Ha? Nimasi bu, ichib olganmisiz? Ichdim. Nima bo'pti? Ichib bekor qilibsiz-da. O'sha zormandani qayoqda bo'lsa ham ichmasangiz bo'lar-da. Ey, asabimni o'ynama. Bor. Undan ko'ra aroq olib kel. Yana ichmoqchimisiz? Boshim. Ya. Bo'ldi, boshqa ichmayman. Aytganday, ketishim kerak-ku. Qayoqqa ketasiz? Uzoqqa. Sen kiyimlarimni yig'ishtirib ber. Hazillashyapsizmi? Ey, nega hazillashaman? Dam olishga ketmoqchiman. Tezroq kiyimlarimni yig'ishtirib ber. Qancha vaqtga ketmoqchisiz? Shu payt ketasizmi? Bir haftaga ketaman. Ha, anov hozir Mirjalol keladi. Ha, ketsangiz qanday yaxshi. Yaxshi borib keling. Bo'la qol. Tezlashtir. Xo'p. Hozir hamma kerakli narsalaringizni olib beraman. Hozir mazza qilib dam olib kelasiz, xo'p? Hozir. Onasi Erim ketdi bir haftaga. Alo. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ishlaringiz yaxshimi? Yomon. Nega yomon? Chunki sizni sog'inib yuribman-da. Ay. Unda uyimga keling. Qanaqasiga? Shunaqasiga. Men hozir Guliston kelgandim-da, onam oldilariga. Onam mazalari yo'q edi. Nima yordam kerak bo'lsa, mendan so'rang. O'zim sizga yordam beraman. O'zingiz tez keling. Xo'p, bo'ldi. Hozir boraman. Kutaman.
Pardalaringiz ham allambalo ekan, ha? Nihoyat yetib keldingiz-a? Pul berdingiz, mehr berdingiz. Rahmat, endi buni qanday qilib qaytarsam? Siz ko'proq arziysiz. Mani sog'indingizmi? Judayam. Akam ko'rinmaydilar? Akangiz ketganlar dam olishga bir haftaga. Bir hafta men bilan qolasizmi? Afsuski ishga borishim kerak. Ishga menimcha isib ketdingiz-a? Judayam. Hamma narsani unut, chiroyli yigit. Sen uchun faqat men borman. Aylantirib chiqasizmi? Tepadan boshlaymiz aylanishni. Boshlang. Sizdan bo'lsin. Gentleman deng. Opa? Opa? Lobar? Opa? Ha? Voy, Sabina. Voy. Nima qilib yuribsan bu yerda? A? Keldim sizni ko'rgani. Nimaga qo'ng'iroq qilmading kelishdan oldin? O'tiramizmi? Yo'q. Hozir ishim bor. Mehmonim bor. Dam olyapman, ketaqa. Qanaqa mehmon? Shunchaki dam olyapman. Ne bunaqa kiyimda yuribsiz? Nima ishing bor? Bor, ketur, keyin kelasan. Nima kerak o'zi? Meni haydamang. Haydaganim yo'q. Ket, keyin kelasan. Xo'p, ketaman. Nima kelding o'zi? Menga faqat pul kerak. Pul? Yaqinda olib ketding-ku. Nima qilasan yana pulni? Kerak-da. Nima, men senga bankmanmi? Yo bank xo'jayinimanmi? Hozir pul yo'q. Bor endi ket. Pul yo'qmi? Aldamang. Boring olib chiqing. Bo'lmasa ketmayman. Bor, keyin kelasan. Yo'q, ketmayman. Menga pul kerak. Bo'ling olib Men chiqing. senga aytyapman, keyin kelasan. Boshimga bitgan balo bo'ldi-ku. Hozir dam olyapman, bor. Pul bering, keyin ketaman. Pul. Bo'lmasa ketmayman. Pul yo'q dedim hozir senga. Bor, ket. O'z singlingizni haydayapsizmi? Nimaga tushunmaysan? Haydaganim yo'q, jonga tegding. Nega jahl qilyapsiz? Men senga bank emasman. Qachon senga yoki akamga pul kerak bo'lsa, yonimga kelasanlar. Bezrayib pul so'raysanlar, ha? Kerak bo'lgandan keyin so'raymiz-da. Opam bo'lgandan keyin berasiz. Opa ekanligim endi esingga tushdimi? Shu paytgacha opam deb hol-ahvol so'rab biror marta eslab keldingmi? Ha? Kelib yurakdan suhbat qildingmi? Senlarga faqat pul kerak. O'zi shu uchun ham meni katta erkakka turmushga bergansanlar. Onamni qayrab, otamni egovlab bergansanlar meni. Qizishmay, opa. Meni baxtsiz bo'lishimga, tilla qafasga ko'milib yashashimga senlar sababchisanlar. Noshukur bo'lmang. Mana mazza qilib yashayapsiz-ku. To'g'risini ayting. Ichkarida kim bor? Seni ishing bo'lmasin, tushundingmi? Bor, hoziroq ket. Haydamang meni. Haydaganim yo'q. Asabimni buzma, keyin kelasan, keyin pul beraman, bor. Opa, meni haydamang. Hoy, bor, ket, keyin kelasan. Bor, Opa, keyin qo'yib kelasan. boring. Bor. Tavba. Pul zavodim bormi?
Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Ha, keling o'tiring. Keling. Choy ichasizmi? Sizni qo'lingizdan bo'lsa mayli. Albatta meni qo'limdan. Voy. Assalomu alaykum. Dadasi, siz bir haftadan keyin kelaman degandingiz-ku, ha? Kim bu? Yo'q, haligi hech kim. Kim deyapman senga? Kim hech kim emas. Dadasi, Men yo'qimda. Sen iflos. O'ynashing bilan, ha? yo'q, noto'g'ri tushunyapsiz. Meni mana shu jipriqqa almashdingmi, ha? Yo'q, dadasi. Gapir! Yo'q, siz o'ylagan narsa emas. Gapir deyapman. Qol! Buyoqqa. Odil aka, to'xtang, tushuntirib beraman, Odil aka. Ikkalangni ham so'yib tashlayman. Yo'q, Odil aka. Voy! Odil aka. Sen! Iltimos. Kimsan? Nima Odil qilib aka. yuribsan meni uyimda? Odil aka, tushuntirib Sendan beraman. so'rayapman, ey! Odil aka. Voy, nima qilib qo'yding? Qamalasan endi. Ahmoq. Odil aka. Nima qilib qo'yding? Ha? Nima qilib qo'yding? Odil aka. Qon. Odil aka. Hey. Odil aka. Onam ko'tara olmaydilar. Onam Qon. kasallar. Qon. Onam buni ko'tara olmaydilar. O'ldirib qo'yding. Odil aka. Pichoq. Hey, bekitish kerak buni. Voy, bekitish kerak. Tuppa tuzuk odamni boshini yedingiz. O'chir ovozingni. Haqiqatni eshitib qo'ying. Pochchamni siz o'ldirdingiz. Erimni men o'ldirmadim. Bilmasdan gapirma. Sabina, hozir shu gaplarni Mavridami? O'sha o'ynashing ham qamaladi. Sen ham qamalasan. O'chir ovozingni dedim. Bilmasdan gapirma. Kelinoyi. Sizni prokuraturadan chaqirishyapti. Nimaga? Tushunmadim. Nimaga meni chaqirishadi? Odil akami kompaniyasi kasodga uchradi. Joniga qasd qilishda ham sizni javobgarlikka tortishmoqchi. Opamni qamashadimi? U yog'ini bilmayman. Agar opam qamalsa, mana shu uylar menga qoladi. Meni aybim yo'q. Meni aybim yo'q. Men hech narsa qilmadim.
Labi. Yorqin xo'ja, nimaga telefonlaring o'chiq? Rosa telefon qildim. Nimadir bo'ldimi? Shu ham savolmi? Erim o'lib ketdi. Men hamma aybni yashirdim. O'z joniga qasd qildi dedim. Shunaqa guvohlik berdim. Lekin prokuratura yana tekshirar ekan. Tekshiraversin. Men siz uyingizga bormagan bo'lsam, nima qilasizmi aralashtirib? Kelishganmiz-ku. Men o'sha kun Gulistonda edim. Onam kasal edilar. Hozir yana ketaman. Yo'q, ketma. Sen yonimda turishing kerak. Yorqin xo'ja, aslida hammasi seni deb bo'ldi. Yo'q, yaxshi qiz. Aslida siz meni tuzog'ingizga tushirib oldingiz. Mehr istagan qalbga mehr berdim. Bo'ldi. Shu meni aybimmi? Xullas, o'zingizni muammolaringizni o'zingiz hal qiling. Bo'pti. To'xta. Kerak bo'lsa men seni qamataman, tushundingmi? Qilgan jinoyatingni fosh qilaman. Yo'q. Unaqada siz o'zingiz sharmanda bo'lasiz. Tasavvur qiling. Eringizga qilgan xiyonatingizni yashirish uchun uni o'ldirib qo'ydingiz. Sizga maslahatim, meni ismimni hech qayerda tilga olmang. Tushunarlimi? Tushunarlimi? Yo'qol. Yo'qol. O'zingiz ehtiyot qiling. Kasofat. Boshimga bitgan balo bo'lding. Alo. Hamid Balova, shahar prokuraturasidan sizni bezovta qilyapmiz. Hoziroq yetib kelishingiz kerak. Nega? Men kasalman. Hozir bora olmayman. Qayerdaligingizni ayting. O'zimiz borib olib kelamiz. Nima? O'zimiz olib kelamiz. Ha. Men aybdor emasman. Men jinoyatchi emasman. Men hech narsa qilmadim. Qayoqdanam xiyonat botqog'iga botdim. Qayoqdanam? Charchab ketdim taqdir zarbalaridan.